O'tasan mana shunday futbolchi o'ynab. Flik. Mana akangni qara. Bankda ishlaydi. O'ziga yarasha obro' e'tibori bor. Mana bu akangni qara. Hokimiyatda ishlaydi. Men buni deb mahallada gerdayib yuraman. San uchun nima deb yuraman? Ayt. Mol. Manda ham biron kun bo'lib qolar, dada. Sanda hech narsa bo'lmaydi, xafa bo'lma o'g'lim. Hech narsa bo'lmaydi. Dada, yigitni o'zi bilan o'ynashsangiz ham omadi bilan o'ynashmang hech qachon. Sanga omad ham kelmaydi, ishon. Qarab turing hali. Dadamga qo'pollashmasan. Bo'ldi qil. Chapdan kiryapman, chapdan. Ha, biron kun bir kirib ketasan, ko'rasan qayerdan kirishingni. Yaxshi kanaldan qolmadi. Dadajon, men sizga yigitni omadi bilan o'ynashmang deganmidim? Degandim. Mana men Jesco ichimliklarini ichib, omad shou o'yini ishtirokchisiga aylandim. Ishtirokchiga aylanganim uchun menda hozir bitta Damas naq turibdi. Ana endi eng qizig'i, mana bu barabanni bitta aylantirsam 36 ta Damas yutishi mumkin.